Nabi sallallahu aleyhi ve sellem cuma boyagi hadisi şartında ham ishora qilib o'tdik. Cuma namazını vaqti kirgan vaqtda Nabi sallallahu aleyhi ve sellem kiradilar u birdan minbarga ko'tariladilar. Cumadan oldin sunnat o'qimaganlar. Cumadan oldin sunnat o'qimaganlar. Cumadan oldin sunnat yo'q. Peshinga jumani solishtirilmaydi. Sabab Ibn Umar radhiyallahu anhu aytadilarki, "Men Nabi sallallahu alayhi va sallam peshindan oldin sunnat o'qiganlarini ko'rdim, peshindan keyin sunnat o'qiganlarini ko'rdim, shomdan keyin namoz o'qiganlarini ko'rdim, xuftondan keyin namoz o'qiganlarini ko'rdim va bomdod namozidan oldin ham o'qirkanlar uni opam aytdilar" deylar Hafsa radhiyallahu anha. "Va shuningdek jumadan keyin ham sunnat o'qirdilar" deydilar. Sahihda hadis kelgan. Nabi sallallahu alayhi va sallam mana shu hadislarda Nabi sallallahu alayhi va sallamni namoz juma kuni jumadan oldin namoz o'qimaganliklari dalil bo'lib keladi. Sababi Nabi sallallohu alayhi vasallam boyiga aytgandek minbarga jumani vaqtida minbarga to'g'ri kelib chiqadilar va ana shu minbarga chiqqanda bitta azon etilgan. Nabi sallallohu alayhi vasallam vaqtlarida ikkita azon bo'lmagan. Ikkinchi azon Usmon radhiyallohu anhu ni vaqtlarida bo'lgan. Shuning uchun ana shu azon Nabi sallallohu alayhi vasallam minbarga chiqqan vaqtlarida bo'lgandan keyin undan oldin jumani vaqti kirmadi. Jumani vaqti kirmagandan keyin sunnat o'qilmaydi. Biz bilamizki, juma qachon o'qiladi, sunnat qachon o'qiladi peshinga masalan? Peshinni sunnati peshinga azon etilgandan keyin, ya'ni peshinni vaqti kirgandan keyin o'qiladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam jumani vaqti peshinni vaqti kirganda kelib minbarga chiqqanlar. Shunda azon etiladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam namoz o'qmasdan birdan ana shu minbarning ustida turgan holatlarida xutbasini ma'ruzalarini boshlaydilar. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuh so'zlarini boshlaydilar ana shu. Demak, peshinni jumani peshinga solishtirib jumadan oldin sunnat o'qishlik bu asosiy yo'q narsa. Ba'zi bir olimlar hozirgi kunda aytishadiki, ya'ni hozirgi kunda ikkita azon bor, ikkita azonning orasida namoz o'qisa bo'ladi degan gap aytishadi, lekin nima bo'lganda Nabi sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Khayrul hadi hadi Muhammadin sollallohu alayhi vasallam." Yo'lning eng to'g'risi Nabi sollallohu alayhi vasallamning yo'llari.